Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Ulug'bek Usmonov, Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videorolikimiz sovg'alar olami do'konidan bo'ladi. Manzilni eslatib o'taman. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Farobiy savdo kompleksi 35-do'koni. Xo'p, mana orientirni ko'rsatib o'taman. Mana bu joydan darvoza kirib kelganda 2-do'kon. Sovg'alar olami do'koni mana. Bu do'konimizda barcha turdagi gullarda har xilidan bor. Mana bu stoyachi gullari. Juda ham chiroyli, ajoyib bir sovg'alar do'koni bu. Xo'p, sizlarga hozir optim joydan ko'rsatib o'taman. Mana do'kon ichkarisiga kirdim. Xudo xolasa, sovg'alarimizni hammasidan bor. Mana qilichdan tortib to soatlargacha. Qur'on kitoblardan to mana svetilniklargacha hammasidan bor. Xo'p, qo'limizdan kelgancha hozir Nodir opa mana shu sovg'alar bilan tanishtirib chiqdingiz, mana tepadagi detski nima bular? Svetilnikmi? Aha. Svetilniklarimiz qanaqa narxda? Optimga 95 ming. 95 ming so'mdan. Xo'p. Donaga 110 ming. Tushunarlik. Demak, donaga 110 ming so'mdan. Xo'p, buni ichida chirog'i bo'ladimi? Albatta, hamma narsasi. Rozetkaga tiqiladi, o'zida kluchatili bo'ladi. Bo'ldi, qimillamaydi, faqat yonadi xolos. Hammasi narxi bir xilmi? Bir xil. 110 ming so'mdan. Optimga? Optimga 95. 95 ming so'mdan. Kelishilgan narxda qilinadi, o'tib beriladi, dastavkalar qilinadi. Tushunarlik. Xo'p, yondilar ham shundanmi? Mana bittasi 100 ming qolgani 65 ming. Qaysi biri 100 ming? Birinchisi. Mana shumi? Mana krossovkali. Mana hurmatli obunachilar, svetilniklarimiz ajoyib bo'lar ekan. Buning 100 ming-a? 65 mingdan. 65 ming optimga 65 ming so'm narx bilan belgilangan. Xo'p, pastdagi soatlarimiz? Bular budilniklar hamma. Budilniklar, aha. Chiroq yonmaydi bularda? Yo'q. Eng arzonimiz 18 ming optimga. 18 ming so'mdan. Narxlari? Xo'p. Eng qimmati 65 ming. 65 ming so'm. Demak, 18 mingdan 65 minggacha. 18 mingligi qaysi? 18 minglar shular. Mana ular-a? Mana 18 ming so'mdan 65 ming so'mgacha mana soatlar, budilniklarimizni har xilidan bor. Xo'p, mana bular nima ekan? Nodir opa, kapilkalar nech bil? Bu optimga 115 ming. Optimga 115 ming so'mdan. Bo'ldi, yetadi. Mana u menimcha Nodir opa 115 ming so'm. Ha. Bu detski? Ha. Bunisichi? U ham kapilka, o'z samolyoti ham kapilka. Puli? Hammasiga bir xil optimga 115 ming. 115 ming so'mda bu uje optim narxi. Samolyotni lekin 145 optim. Ha, demak samolyotimiz 145 ming optim narxi. Tushunarli. Kurushkalarimizchi? Bakallarimiz 60 mingdan. Bakallarimiz 60 ming so'mdan. Jannatim onam, qirol qirolichalar. Qaysi biri? 55 ming. Ikkitalik, ikkitalik. Ha, mana mana uni. Shular 55 ming. Bular 55 ming so'mdan. Bu optim narximi, Nodir opa? Ha, dona narxi. Ko'pda gullar qatnashdi. Tushunarli. Xo'p, demak, buni qirolicha. Bakallarimiz nech bo'ladi? Optimgami? Aha. Optimga 50. 50. 50 55 ming so'm. Mana men ularni bir xil mana. Ha, bir xil. 55 ming so'm o'zi narxi yozilgan ekan. Tagidagilari, mana ulari. Ular 60 mingdan. 60 ming so'mdan. Sovg'a bakallari, to'g'rimi? Tushunarlik. Mana bularimizchi, Nodir opa. Qaysini aytsak endi juda ham ko'p assortiment. Qaysi birini aytishni ham bilmay qoldim. Mana soatimiz qancha? Siz ko'rsatgan soat 190 ming optimga. Mana shu, 190 ming optimga. Mana bu chi, mana kompyuterni chiroq. Lampalar 65 ming optimga. 65 ming optimga. Mana chittechalarimiz, kichiklarimiz 15 ming so'mdan. Mana bular? Bular ham 15 ming so'mdan. Tushunarlik. Mana krossovkachachi, chiroqchali. 65 ming optimga. 65 ming so'm optim narxi. Tushunarlik. Ham budilnik ham ramka. Ham svetilnik, ham budilnik, ham ramka. Ham dizayn. Chiroyli. Xo'p, mana bu kemamiz. Kema 28 ming optim. 28 ming bu уже optim narxi. Mana hurmatli obunachilar, endi hammasiga to'xtalib o'tolmayman. Soatlarimiz har xil turidan bor. Nodir opa nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Bemalol qo'ng'iroq qilib, telefon qilib bilib olishlari mumkin. Soatlarimiz har xili bor. Bu optim joyi, Nodir opa birinchi qo'l. Xudo xolasa bexijolat chiroyli qilib dastavkalarini ham kelishilgan holda albatta qilinadi. Xo'p, mana bu tinchlantiruvchi nima deydi mana shuni? Asab tinchlantiruvchi. Ha. To'g'rimi, asab tinchlantiruvchi bir buyum. Qancha ekan buni narxi? Shu kichkinalar 35 ming optimga. Mana 35 ming so'm-a? Ha. Tepada esa? Tepada esa 65 ming. 65 ming so'm. Xo'p. Mana uchi? 45 ming. Buni 45 mingmi? Ha, o'z tosh qo'ysa yonib
tümünlap duradı. Çırağı yemeyi aladı mı? Şunarlık, hop. Yöndeleri, süvenirler. Kaysa burada ne çiçeğini bilmeyip ben. No. Bana böyle, kumdan değil mi, ne değil mi? Kum saat. Aha, kum saatler. Kum saatlerimiz minütlüge karabda. Aha. 15 minütlüge miyiz? Hop. 45 minütlüge var. Aha. 35 minütlüge var. Aha. Xullas. 5 minütlüge var. Katta küçükge karab kit olur. Bol, kit olur adın arka. Şunarlık. Kur'an kitaplarımız var. Bana Kur'an kitaplar. Hani indi. Kur'an kitabımız var. 48 mi yaptım diye. Hop, kaysı bir 48 mi? Ben şu ya. Bana şu katar mı? Ya bana üçü mü? Yok, o arkada hem var değil mi? Renkler. O ne renkler, şunarlık. Hop, 40? 48 mi yaptım diye. 48 mi bu? Uşu optimlar ha? Şunarlık bana 48 miyinde hemen renkiden var. Hop, bana bularımız? Bular mazulü Kur'an kitaplar. Hop. 65 mi, 68 mi? 65 mi, 68 mi? Optimlar ha? Şunarlık. Hemen optimlar geldi. Nodir opa obunachilarni juda ham ko'p so'rashdi. Qur'on yozuvlik, arab yozuvidagi Alloh Muhammad suvenirlari, to'g'rimi? Narx qaysi birini aytsak bo'ladi? Mana shularda aytsak bo'ladi. Alloh Muhammadligi ikkitasi o'shalar. Mana bular, ha? Ikkalasi 85 ming. 85 ming? Ha, ikkita jub sotiladimi? Demak, ikkovi 85 mingmi? Ha. Alloh Muhammad yozuvligi mana jubi 85 ming so'm. Ko'rib o'tinglar, juda ham ajoyib chiroyli. Bezekler bilen verilgen. Hop, bana bularımız çi? Tarifkilerimiz en küçüge 45 mi? Bana bulara? Ha, Allah Muhammed, iki tas. 45, ha, iki tas 45 mi? İki tas 45 mi? Aha. Yani değiller, iki tas 65 mi? On iki tas 65 mi? Kottalar. Kaysa bir, bana o mu? Şular. Hop. Allah Muhammed, en kottas. Bana bular mı? Ha, aha. En kottas 85 mi? Kaysa bir 65 mi indiyiz, ne olur? Maş iki o mu? Bana 65 mi iki o? Hop, bana bunları çi? 85, o bittası 65 mi? Bittası 65 mi? Ayetel kursu yazılgen de o gel, hemen atıralım. Bu oldu, ayetel kursuluğu 60? 65 mi? Bana bu cübçü bana iki o? 85 mi iki tas? Maş 85 mi? Şunarlık. Bana bunun çoğu karabül gokşa geldi. Kimalarımız 80 mi, 100 mi? 80 mi, 100 mi? Kaysa bir 100 mi? O ok. Bana bunun sonu, yanı değilse? Bana. Tamam da demek bular neç pul? 80. 80 min sum ne? Mana bular optim narxi. Mana 80 min sum. Şunarlik. Qaysi oqini aytdingiz? Mana buni aytdingizmi? Qancha ekan mana shu? Ha, uni orqadagi oqi, ha? Qancha? 100 min sum. Shunarlik. Yondagisi kattaroqi. Ular hammasi 80 min. Qolgani hamma 80 min sumdan. Mo'laranmi? Ha. Demek mana bular uje 80 min sum. Faqat o'sha oqi 100 min sum deysizmi? Shunarlik. Endi davomini Shahbozbekka. Aha. Shahbozbek ukamiz davom ettiradi. Mayli, optim aytavering, aha. Sotuvchilarga. Sotishga bo'lsa 65 ming. 65 ming so'm, xo'p. Mana bunisi muzikalni aylanib turadi. 75 ming. Rasmni ichkariga qo'yadi, ichiga. Ha, rasm ochiladi, solinadi. Xo'p. O'sha muz aylantirib qo'ysa o'zi muzga chalib aylanib turadi. Aha. Kimamini kattasi bor mana. 85 ming. Bu uje optim narxi? Optim narxi deyapman, sotishga beradigan narxlar. Sotuvchilar, oldi sotib qiladigan narxlar, tushunarli. Xo'p. Shuna qaysilarda? Endi, aha. Soatlarimiz bor mana. Soatlari ishlaydi. Muzika hozir batareykasi tugabdi. Xo'p. Svita muzika bo'lib yonib turadi. Bu soati? Aha, soat. 38 ming sotuvchilar. 38 ming so'mdan. Xo'p. Keyin mana bu soatlarimiz bor mana, temir. Aha. Temirli. Bular ham 38 ming so'm. 38 ming so'm. Aha. Ana bu yangi kelgan vazamiz bor, 350 mana vazalari, tarifkalari bilan. Komplekt mi bu? Komplekt. Aha. Komplektimiz sotishga 155 ming so'm, Xitoydagi bilan. 155 ming so'm. Aha. Tak, oynaklarimiz bor mana. Xo'sh, sotish uchun mana 13 ming so'm. Xo'p. Xo'sh, mana bunisini 18 ming qilib beramiz. Xo'p, mana gulligi. Gulligini 38 ming qilib beramiz. Tushunarlik. Kattalari ham bor, shunaqa 38 ming. U orqadagi. Ha, ular gulsiz-ku, mana buni kattalari. Ha, 38 mingmi? 38 ming so'm. Tushunarlik. Keyin mana bu sensorli oynaklar bor, tok qo'yiladi, mana bu sensor bor, teksa atrof yonadi, yonib turadi kechqurunda. Ha, faqat yonadi xolos. Yonadi, ha, shu. Aha. Xo'sh, bular sotish uchun 65 ming qilib beryapmiz. Bu optim narxi 65 ming. Optim narxi. Tushunarlik. Xo'p, mana choynaklik soatimiz qancha ekan? Suvenirlik, juda ham sovg'aga bergani juda ham yaxshi narsa. Hop, kimga qancha deb sanam? Choynak soat 75 ming.
75 ming, ha? 75 ming. Bu optim narxi. Optim narxlari. Xo'p, Shavozbek, endi birovlarni svetilni aytib ketaylik, tepada ekan. Svetilniklarimiz, mana bularni 45 ming beryapti Toshkentniki. Ikkita burchakdek. Aha, 45 mingdan bularimiz. Yondiklari? Xo'sh, bular 100 ming so'm. Mana bular mana ashtgacha 95 ming, burchakgacha. Mana shu burchakdan sariqgacha 95 ming so'mdan. Xo'p. Xo'sh, mana bulari bor, mana xo'sh, bularimiz 115 ming. Mana biz sensorni Xitoydagi. Tekshiryone degan. Narxi? 115 ming. 115 mingdan. Xo'sh, mashinadan boshlab aş qoragacha 128 ming so'm. 128 ming so'mdan. Ha, qoramiz 135 ming. Qorani 135 ming so'm. Ha, yonib turar ekan-da, to'g'rimi? Yonib turadi. Xo'p, mana uchovi bir xil. Bularimizni 115 qilib beryapti sotishga. 115 ming. 15 ming so'mdan. Mana bu ham o'sha 128 minglikdan. 128 ming. Ana endi birovlar qilichda ham aytib o'tkazaylik. Qilichimiz 95 ming so'm. 95 ming, mana shu trivodnoma uchovi. Ha, uchovlasi birga kam bo'ladi. Burgut. Burgutimizda 160 ming so'm. Xo'p, orqadagi otimiz? Orqadagi otlarimiz bor, 135 ming. 135 ming so'm. 135 ming. Tushunarli. Endi mana bu akvariumga o'xshagan, mana juda ham ajoyib sovg'abi ham, uyda ham dizayni ham ochadi. Akvariumimiz bor mana. Bu chiroyonadimi? Shuni tuyalib, aylanib turadi. Aylanib turadi, xo'p. Nech pul? Xo'sh, bularimiz 45 ming so'm. Optim narxi. Optim narxi. Donabey yozilgan ekan endi. Donabey narxi yozilgan. Xo'sh, 48 ming so'm. 48 ming so'm. Xo'sh, bunimizda 78 qilib beryapmiz. 78 optim narxi. Donaga 90 ming. Aha. Xo'sh, bunimiz 95 ming. 95 ming donaga 105 ming. 105 ming so'm. Tushunarli. Mana bunimiz 45 ming so'm. Bunimizni 38 ming qilib beryapmiz. 38 ming donaga 45 ming ekan-a? Aha. 38 ming so'm. Tushunarli. Xo'sh, keyin svetilniklar soatlarimiz bor mana. Optimga 115 ming so'm. 115 ming so'mdan optim narxlari. Bularni aytib o'tdik, Shahbozxon. Aytib o'tdim. Aytdim, ha. Endi mana bu past qatorlar qoldi. Xo'sh, pastga keladigan bo'lsak, mana bu yozuvlar, katta narsalar aytaveramiz. Xo'sh, bularimiz hali Qur'on soladigan naborda. Xo'p, nabor. Nima idishmi bu? Qur'on kitob idishi. Xo'p. Qur'on kitob solinadi. Xo'sh, bularimizda 145 ming beryapti sotishga. 145 ming. Buni sovg'aga olishadimi ko'proq? Sovg'aga, ha, kitoblarni solib sovg'aga berishadi. Kelin kuyovga beriladigan sovg'alar. Sovg'a boblar. Tushunarli. Qur'on kitobchalarimiz bor, mana 10 ming so'mdan optimga. 10 ming so'mdan Qur'on kitoblari. Demak, hamma suralar yozilgan. Yozilgan. Tushunarli. Hidli tasbihlarimiz bor. Aha. 7 ming so'mdan. Turkiyaniki bular. Bular uje optim narxini aytyapsiz. Optim narxi 7 ming so'm. Xo'p. Svetilnikimiz bor mana. Aha. Mana shu bularni sotishga 115 ming so'm qilib beramiz. 115 ming so'mdan. 115 ming. Optim narxi. Kichkinalari bor mana. Bular osib qo'yiladimi? Qana qo'yiladi? Osib qo'yiladi, xolasiz. Devorga. Ustiga ham qo'yilsa bo'ladi. Aha. Xo'sh, kichkinalari svetilnikimiz. Bularni 35 ming qilib beryapmiz sotishga. Hozir buni sinab o'tar ekan, tugatdim. Shunda qo'yiladi. Bo'ldi. Narx qancha ekan? 35 ming so'm. 35 ming so'mdan. Optim narximi bu? Optim narxi. Tushunarli. Mana bu tepadagilarimiz. Bular nima tepadagi? Ola, oy yulduz bo'lib devorlarga fon bo'ldi. Bo'ldi. Ha, nima? Как сита музыка bo'ldi, ha? Сита музыка. Xo'sh, 45 ming so'm. Xo'p. 40 ming so'm. Xo'p. Xo'sh, 55 ming so'm. 55 ming so'm. Aha. Xo'p, mana endi nimalarga keldik? Fonoviy nima deydi? Rasmlar. Kartinalar bor, ha. Shu bular ham asosan kelin kuyovlarga, shunaqalarga uyga qo'yish. Demak, o'zlarining rasmlarini qo'yib qo'yiladi orqa tarafdan. Xo'p. Xo'sh, 65 ming so'm. 65 ming. Kattalar 75 ming so'm. Aha. Xo'sh, mana bulari bor, diodsiz 65 ming so'm bular ham. 65 ming, lekin yonmaydi. Ha, yonmaydi, ashuna qo'yiladi. Katta fonda bular ham. Aha, mana bu yuruvchilar. Bularimiz 18 ming so'm. 18 ming. Mana yonib turgan yuruvchilar. Yuruvchiligimiz 65 ming so'm beryapmiz. 65 ming. Optim narxi mi? Optim narxi. Aha. Bunisi bor. Bu ham hozir tokka ulanmayapti. Sensorni esa tekshirsa yonadi. Chiroq yonadimi? Ham oyna bo'ladi, chirog'i yonsa. Xo'p. Ichiga kartina qo'y, rasmi ko'rinib turadi. Aha. Bularimiz 85 ming so'm beryapmiz. 85 ming so'm, mana donaga o'zi 100 ming yozilgan ekan. Xo'p. Mana bu yulduzchamizchi? Bu yulduzchamizni 28 ming qilib beramiz sotishga. 28 ming. Mana bu nima? Bularimiz soat. Soat. Monitor, bu soat. Monitor. Bu demak razvedkaga aytib qiladimi? Razvedkaga. Puli? Xo'sh, sotishga buni 110 ming qilib beryapmiz. 110 ming so'm. Tushunarli. Mana endi kelinchilarimizga juda ham yaxshi sovg'a. Shkatulkachalari. Qanchadan aytiladi endi bunlar? Uchtali nabor bo'ladi-da. 155 ming so'm sotishga. 155 ming so'm. Xo'p, yonidagilari?
Hoş, bunumuz var mana. Mana ular hammasi 155 ming dana. 155 ming. 155 ming. Bu ham mana bu tur burchaga faqat fasoni 155 ming. Optim narxi. Optim narxi. Shuni kichkina alohidaligi bor mana bittalik. Bittan, bir dona. 48 ming so'm. 48 ming so'm. Tushunarli. Aha. Mana busi bor, Xitoydagi bu ham 200 ming so'm beryapti sotishga. 200 ming so'm optim narxi. Optim narxi. Xo'p. Bittani o'zi bilanmi? Ha, bittani o'zi 3 qavat, 3 etaj bo'ladi-da. Ha, bo'ldi. Ichida, ha, bo'ldi. 3 etaj. Veterinarlar. Ko'tariladi. Veterinarlar bor. Hozir ochib ko'rsatadim, polkovka qilib qo'yilgan ekan. Aha, ochilmagan ekan. Xo'sh, bularimiz bor, mana katta gullilarimiz. Bular 235 ming beryapti sotishga. 235 ming? Bu optim narxi. Optim narxi. Xo'p. Xo'sh, kichkinasi bor mana. Aha. Xo'sh, bularimizni 130 ming beryapmiz. 130 ming optim narxi. Optim narxi. Xo'sh, mana kichkinalarimiz bor, 190 ming so'm. Xo'p. Bular ham 3 etajli. Veterinarisi bor. 3 qavat. Ko'proq kelinlarga olinadi. Kelinlarga bo'lyapti. Xo'p. Xo'sh, bunimiz bor mana 240 ming so'm. 240 ming. Hamma polkalar tortiladi, ochiladi, tepalari. G'aladonchalari bo'larmidi? Aylanib turadi. Yo, o'zi aylanadimi yo qo'l bilan aylantiradi? Endi aylantirib qo'ysa qo'l bilan aylanadi. Narxi? Xo'sh, 240 ming so'm. 240 ming so'm. Buni kichkinasi bor, ochiladi. Ichida veterinarlari bor. Xo'p. Bular 190 ming so'm. 190 ming. Bular ham o'shandan. Narxi bir xil? Narxi bir xil bularda. Bunimiz bor 220 ming so'm. 220 ming. İçinde etajerkaligi. Etajerka toshlari bor mana. Gulli toshlari bilan bezalgan. Xitoydagi bular ham. Narxi yana bir bor. 220 ming so'm. 220 ming so'm. Bu optim narxi. Optim narxlari. Birovlar mana korzinkalar. Keyin mana 3 taliklarimiz bor mana. Xo'p, nima? Aha. Bular ham 190 ming. 190 ming. İçinde 3 ta, 3 xuddi shunaqa 3 ta. Tepada yoqam shundanmi? 3 komplekt. 190 ming. Bir xil, aha. Xo'p, bular endi to'yichalar. To'yichalar bor, gullar kim azalar. Nish bilan nish bilgacha bo'y endi obshay. 10 ming so'm mana. 10 ming so'm. Xo'sh, 15 ming so'm. 15 ming so'm. 11 ming so'm. Aha. Xo'sh, 20 ming so'm. Aha. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Aha. Mana shu 15 ming so'm. Mana ularimiz endi arzonroqdir bular. Tasbih solishga idishlar, aha. Tasbih idishlar, aha. Xo'sh, bularimiz 21 ming so'mdan. 21 ming so'mdan. Bular optim narximi? Optim narxi. Buni kojinnisi ham bor. Ularimiz 23 ming so'm. Bo'ldi, 2-3 ming farq qiladi. Mana bunisi bor 18 ming so'm. Aha, tasbih soladi. Tasbih solishga bular. Demak, sovg'aga juda ham yaxshi narsa. Sovg'aga tasbihlar solib, sovg'aga yaxshi idish bo'lyapti bular ham. Tushunarli, aha, yonidagilarimiz. Xo'sh, bularimiz hali kosmetikchi qizlar uchun sumkachalar, 3 ta bo'ladi bular. Yo'q, shu kattalar ham foydalanishi kosmetikchi narsalarni alohida-alohida xullas sumkacha. Sumkacha. Aha, narxi? Xo'sh, bularimiz 35 ming beryapti sotishga. 35 ming. Bu optim narxini aytyapsiz. Optim narxi. Xo'p. Keyin bu yerda kapilkalarimiz bor mana. Aha. Ajoyib kapilkalar. Bularimiz mana eng kattasi mana bu ichida bular ichiga tushadi. 5 talik bo'ladi. Xo'p. 5 taligimizda sotishga 65 ming beryapmiz. 65 ming. 5 ta komplekt. 5 ta komplekt. Aha. Keyin mana bular mana alohidalik bularimiz. Ha, donali, bir dona. Donali 22 ming so'mdan bular. Aha. 22 ming so'm. 22 ming. Mana kattalari bor mana. Sumkachali. Aha. Bovlari bor mana. Bularimiz 33 ming so'mdan beryapti. Bu qizaloqlarga ekan, ha? Qizaloqlarga, yoshlarga mana kapilkachalar mana, sumkachalik, sigirli yelak, mana sigirli chiqarilgan. Xo'p. Bularimizga ham 33 ming so'm beryapmiz. Optim narxini aytyapmiz. Optim narxlari kelgan, mana arzonroqlari bor mana. Aha. Mana bu kattasi ham 33 ming so'm. O'g'il bolalarga. O'g'il bolalarga mana chelov qavuqlisi bor. Kapilka, aha. 23 ming so'mligi bor mana. Aha. Soatlarimiz bor mana 25 ming so'mdan ham soatlari bor. Ham soat ham kapilka. Kapilkalar. Tushunarli. Mana miltiq deb aytib ketaylik. Bo'ldi. Bularimizni sotishga 28 ming so'm beryapmiz. 28 mingdan. Bo'ldi, tushunarli. Qolganini aytib o'tdik. Mana kemamiz. Kemalar 22 ming so'm. 22 ming so'm. Tushunarli. Mana Shahboz ukamiz hozir qo'llaridan kelgancha tanishtirib o'tdilar. Nodir opam do'konlari, assortimentlar juda ham ko'p. Ko'rsatib o'tilmaganlari ham juda ham ko'p. Skladda qolgan narsalari ham bor. Nomerlarni ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Qolgan o'zlaring batafsil yana bilib olishlaring mumkin. Xo'p, Shahbozbek, endi buni ham aytib o'tib ketaylik. Mana suvenirchalarda. Suvenirchalarimiz. Nish bilan nish bilgacha endi bular? Bularimiz 55 ming so'mligi. Pastdagi qator 55 ming so'm. Optim narxlari. Aha. Kattalari bor mana 95 ming so'mdan. 95 ming so'mdan. Xo'p, bu nima bo'ladi? Aylanadimi, nima bo'ladi? Xo'sh, bularimiz hozir to'ki bo'lsa, yana yoqib ko'rsatgan bular. Ha, bo'ldi, bo'ldi, shunday ko'rdi. Ana ajoyib narsa. Mana yonib turar ekan. Mana shu nechpul qo'lingizdagi? 95 ming so'm. 95 ming so'mlik. Mana shu ikkinchi qator-a? Bo'ldi. O'chirib qo'ying. Xo'p, uchinchi qatorimiz. Uchinchi qatorimiz ham bir xil. 90 95 ming so'm. 95 ming, mana kimga nima yoqsa
Keyin shuni kattasi ham bor. Aha, bo'ldi. Bu kattasinda. Mana buni ham yopib ko'rsatamiz. Mayli. Hozir bunisini tosh qo'yilmagan ekan. Bo'ldi, bu ham xuddi shunaqa aylanadi. Aha, yana nima aylanadi? Bularimiz faqatcha qimmatroq 135 mingligi. 135 ming so'mligi. Mana bu shaslari ham aylanib kattaroq. Bu optim narxini aytdi-da? Optim narxi. Tushunarli. Aha. Mana bularimiz. Bu juda ham yaxshi sovg'a, to'g'rimi? Bular ham faqat svetlari yonadi, mana kechqurun fon beradi, rangi o'zgaradi, hozir chiroqlar borligi uchun bilinmayapti. Aha, bo'ldi, yorug'lik uchun bilinmayapti. Narxi uchun bilinmayapti. 28 ming so'm. 28 ming. Tushunarli. Mana bu yonidagilarimiz. Xo'p, dona bey narxlari ekan mana. 75 ming, 100 ming optim narxi. Bular 65 ming. 65 ming. Mana bularimiz 90 ming so'm. 90 ming so'm. Demek 10 ming so'm farq qilar ekan. 10 ming so'm farq qilyapti. Bular ham shunaqa 75 ming optimga. Aha, optim narxi. Keyin bularimiz bor mana. Aha. 38 ming so'mdan. 38 ming optim narxi. Optim narxi. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar ko'rib o'tinglar, assortimentlar juda ham ko'p. Mana bunimiz. Bunimiz ham burab qo'yiladi. Xo'p, nima bo'ladi keyin? Muzika chiqarib, shunaqa aylanib turadi. Bo'ldi. Suvenirchi. Narxi? 45 ming so'm. Xo'p, Shahbozbek, ana birinchimiz bor mana. Aha. Svetlar yonadi, buni ham burab qo'yiladi. Aha. Bo'ldi. Narx qancha ekan? Shu bularimiz 55 ming qilyapti. 55 ming so'm. Tushunarli. Xo'p, Shahbozbek, ana endi gullarga keldik. Mana shu gulchalar aytaylik, juda ham yaxshi sovg'a. Bularimizda svetiniklari bor buni ham. Yonib turadi. Yonib turadi bular. Aha. O, narx qancha ekan buni? 40 ming qilib beryapmiz. 40 ming. Bu optim narxini aytyapsiz-da? Tushunarli. Bu ham shu bir xili? 40 ming so'mdan. 40 ming so'm. Xo'p, mana endi pastdagi gullarimiz. To'yiga bilan birga bular. Bular bilan qatirilgan o'zi tayyor. Ayting narxini. Kichkinacha 18 ming so'm. Xo'p. 33 ming so'm bular. Xo'p. Bular plastmas, to'g'rimi? Aha, plastmas. Aha. 30 ming so'm. Xo'p. 25 ming so'm. 25 ming so'm. Aha. 35 ming so'm bularimiz. Aha. 45 ming so'm. Bular shu 35 minglik. Mevali ham 35 ming. 35 ming. Liliyamiz mana chinni to'ylari ham originali 80 ming so'm qilib beryapti. 80 ming so'm. Tushunarli. 80 ming. O, yana deysing, oxirgisi. Chekkadagimiz bor 45 ming so'm buni. 45 ming so'm. Tushunarli. Buni idishlarda aytib o'tdik-a bularda. Buni aytib o'tildi. Tushunarli. Mana xullas, mana bular uzuk nima qo'yadigan. Bizlarga mana futilyarkalarimiz bor mana. Idishchalar. 8 ming so'm bor mana yurakchalisi mana. 8 ming so'm. Aha. 8 ming so'mdan. Bo'ldi. A mana u nima qo'yilganchi? Sipochka qo'yilgan. Kelgan mana originallari kelgan va svetliklari mana. Chiroq yonib turadi. Chiroqlar yonadi. Aha, narxi. Bularimiz 30 ming so'm. 30 ming so'm. Kelinlarga olishsa kerak-a buni? Kelinlarga, kuyovlarga. Mana bunimiz. Xo'sh, bunimizda 15 ming qilib beryapmiz. Tepadagilari? Tepadagisi bor mana 20 mingligi bor. Aha. 15 mingligimiz bor. Aha. Mana bu katta ham to'g'ri burchagimiz ham o'sha 20 mingligimiz. 20 ming so'mlik. Tushunarli. Mana endi mana krushkani aytib ketaylik. Mana shu bularimizda 12 ming so'mdan beryapmiz. Xo'p, korobkasi qaysi? Mana shu bo'ladi, mana shu holatda bo'ladimi? Mana demak, sovg'aga bergani juda ham yaxshi narsa. Qancha dedingiz buni? 12 ming so'm. 12 ming so'm. Tushunarli. Mana buni ham ko'rsataylik. Mana komplekt yostiqlarga juda ham yaxshi sovg'a. Chiroyli vidli narsa. Vidli narsa ekan. Suvenir qilib qo'yib qo'yishlar. Nechta pul ekan Shahbozbek mana shu? Bularimiz 15 ming so'm. 15 ming so'm, ha? 15 ming so'mdan. Tushunarli. Mana bunaqa 3 tali shunaqa shkatulkalarimiz ham bor. Nima bor ichidami? Juda xuddi o'zidaqana 3 ta bo'ladi, ana katta kichkina bo'lib idishchalar. Temirli ekan. 65 ming so'm. 65 ming so'm. Tushunarli. Mana bularimizchi. Mana bular. Bularimiz mana 220 ming so'mdan. 220 ming so'mdan. Nima endi bu? Shkatulka ham shunaqa katta. Ichida etajerka bo'ladimi? Ochib ko'rsataman mana. Ochiq bor ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana sovg'a do'konidan ko'rsatib o'ting degandilaring, mana joyiga keldik, optim birinchi qo'liga keldik, mana etajerkalik. Nima deydi? Qutucha. Mana demak, bitta, ikkita, mana bu bilan uchta. Narxiga kelsak, qancha ekan Shahboz? 220 ming. 220 ming so'm mana kelin qizlarimizga beradigan juda ham yaxshi sovg'a. To'g'rimi? Xitoydan keltirilgan, Xitoy material. Demak, firmali narsa, original. Tushunarli.
Optim narxi endi bu? Optim narxi. 200? 20 ming so'm. 220 ming so'm. Tushunarli. Mana shu holatda bekiladi. Bo'ldi, demak, mana shu trimonni ustiga qo'yib qo'yaradik, oynaydi yoniga. Qolganlari ham shunaqami? 190 minglilar mana. 190 ming so'mlik. 130 ming so'mliklari bor, kichikroqlari. Kelin qizlarimizga 130 ming so'm. Mana har xili bor ularimizda. Narxi ham arzonroq bularning. 130 ming. 130 ming so'mlik. Rangini tanlab 190 minglik. Nimada? Pastelar 190 ming, tepadagisi 130 ming. Keyin buni kodlisi bor. Xo'p. Mana bu tomoni ham. Shu kodni o'zi kiritishadi. Aha. O'sha kod bilan o'tishadi faqat. Mana kodi bo'ladi. O'g'li kodli ekan. Yana shu etajerkali, to'g'rimi? Etajerkali bo'ladi. Xo'p, narxi? 245 ming so'm. 245 ming so'm. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, kelin qizlarimizga so'radilaring, mana buni ham birovga ko'rsatib o'tib ketdik. Shahbozbek, mana buni ham aytib o'tib ketaylik, bu ham juda ham ajoyib suvenirchi. Buni adashmasam suv oqib turardi. Suvlarimiz oqib, hozir bittasini ishlatib beraman, xolasizmi? Suvlari shirillab oqib turardi. Asartimiz juda ham ko'p. Mana bu esa menimcha tug'ilgan kunga, mana shapkachalari, uni raqamlari. Buni ofshay aytib o'tib ketaman hozir. Mana shu holatda ya qoyil. Nish bilaga endi bu? 155 ming so'm. 155 ming so'm. Bu o'zi bitta narx aytiladi bunga. Hammasi shuni aqtami? Shuni aqti. Mana 155 ming so'mdan kimga qaysi biri yoqsa shuni olaveradi mana. 155 ming so'mdan sotib olishlaring mumkin. Xo'p, shamchiroqchalar mana. Shamlarimiz bor mana. Shu 13 ming so'm 50 talik bo'ladi ular. Chunki ikki qator terilgan. 15 ming so'm. 15 ming so'm pachkasi. Bularimiz bor 5 ming so'm kichkinalari mana hidli shamlar bilan. Shunarlik. Shu kelgan elektronik shamlarimiz bor. Bo'ldi. Ha, keyinchalik yana olib qo'yishda turadi. Olib qo'yish o'radi mana. Har xil turi bor, buning ham yurakchaliklari bor. Aha. Ko'rsatib o'tamiz. O'z optim narxini aytyapti-da? Optim narxlari. Aha. Bo'ldi. Bu ham shu elektronni, batareykali. Narxi? Yurakchalik. Bular pachkasi 45 ming so'm. Pachkasi 45 ming so'm. Bu optim narxi. 24 ta bo'ladi bular ichida. Tushunarli. Ha, endi mana bu raqamlarni aytib o'tib ketaylik. Mana tug'ilgan kunga olishadiz. Donasi nechpul? 4,5 ming so'm bular. Donasi 4,5 ming. Harflarimiz bor. Harflari xullas hammasi ham bor. Bir xil narxlari. 4,5 ming. Harflar bor alfabetdagi. Tushunarli. Mana bu shapkachalar kechagina qizimga. 6 ming so'mdan. 6 ming so'mdan. Tug'ilgan kunchi kichik boshlariga, qizaloqqa va albatta o'g'il bolaga mana ko'ki pushtisi bor, to'g'rimi? Keyin sharli mana bu naborlarimiz bor mana. Aha. 25 mingligi bor, 35 mingligi. Ichida nechta bo'ladi? Ichida 9 taligi bor, 15 taligi bor. 9 taligi bor, 15 taligi bor. Narxi? 20? 25 mingligi bor, 35 mingligi bor. Bo'ldi, tushunarli. Bularimiz 12 ming so'm. 12 ming so'mdan, xo'p. 15 ming so'm kattarog'i. 15 ming so'm kattarog'i. Xo'p. Kattarog'i. Xo'p, xavfsizligi qanaqa endi buni? Bu o't chiqmaydi bundan? O't chiqmaydi, bularda faqat zar. Lenta chochadi? Lentalar faqat ishida. Xo'p. Eng kattalari bor, mana 18 ming so'mdan. 18 ming so'm. Aha. Bo'ldi, tushunarli. Ana endi gullar ham bormidi? Gullar ham. Mana tashqariga chiqdik. Bu tarafga o'tib olaman, Shahbozbek. Mana ayting. Buni nima sifatdasi? 550 ming so'm. 550 ming so'm. Haqiqatan ham juda ham ko'p. Yondaysa 500 ming so'm. Yondaysa? Unimiz hozircha bo'sh vaqtda, chek gullar topib qo'yganmiz. Bo'ldi, vazani o'zi ham sotiladi. Vazani o'zi ham sotiladi. Nechpul vazani? 200 ming so'm. Vazani o'zi 200 ming so'm, guli bilan 500 ming so'm. 500 ming so'm, 550 ming so'm. 50 ming so'm farq qiladi. Ana endi tayyori jannati onam degan gulimiz qancha ekan? 150 ming so'm. Jannatim onam 150 ming so'm. Mana sovg'a qilaman deganlar bo'lsa, tayyor mana guli bilan. Tushunarli. 150 ming so'm. Mana bu gullarimiz. Bularimiz parda. Aha. Tayyor qatorasi. Parda gul. Aha. Bularimizni 90 ming qilyapti. 90 ming so'm. Tushunarli. Ana endi mana opinni aytib o'tib ketaylik. Ko'pchilik oqtaradi. Mana shuni открыто закрыто. Открыт, закрыт bo'ladigani bor mana. Xo'p. Открыт, закрыт. Закрыт. Narxi? 115 ming so'm. 115 ming so'mdan. Hammasi shundanmi? Yo'q. Открыт, закрыт bo'ladigani narxi shunaqa. Bular bor. Shu bir xil yozuv faqat. Ochiq. Aha. Bular 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Keyin kattaroqlar bor mana. 115 ming so'm. 115 ming so'm. Qaynet yozuvimiz bor mana. 115 ming so'm. 115 ming so'm. Tushunarli. Xo'p, mana endi birovlar mana gullar deb aytib o'tib ketaylik. Mana shu gullarimiz. Gullarimiz bor. Bitta vaqtda bo'larmidi? Aha. Mana shunday, aha.
45 mil sim. 45 mil sim. Demek hemen şundan mı? Maş karabka değilsin. 13 milden 20, 45 mil geçe bu kütle bu. Demek 13 milden 45 mil sim geçe. Güllerimizde hamastan var. Rengiden hamastan var. Hürmetli obunatçılar, hamasiga to'xtalib o'talmaymiz. Men sizlarga hozir obshi ko'rsatib o'tib ketaman. 13 ming so'mdan 45 ming so'mgacha gullarimizni har xilidan bor mana. Shahbozbek ukamiz qo'llaridan kelgancha tanishtirib o'tdilar. Yana bir bor manzilni eslatib o'taman. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Farobiy savdo kompleksi 35-chi do'koni. Optim joyi, birinchi qo'l. Dastavkalar albatta kelishilgan holda qilinadi. Qo'ng'iroq qilinglar. Ukamın nomerlerini, Nodir akam nomerlerini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Qolganini o'zlaring batafsil telefon qilib, oldi sotib qilishlaring mumkin. Mana hurmatli obunachilar, yana bir bor ko'rsatib o'taman assortimentlarni. Mana. Xo'p, aytib o'tilmaganlari bu yerda juda ham ko'p. Hammasiga to'xtalib o'talmadik. Assortiment juda ham ko'p, lekin sovg'aga taalluqli hamma narsalar bor. Qo'ng'iroq qilinglar, qolganini o'zlaring narxlarini bilib oling. Assortimentlari juda ham ko'p ekan. Ko'rsatib o'tilmaganlari ham ko'p ekan, to'g'rimi? Bu do'konimiz asosan optim klientlarimiz uchun mo'ljallangan. Mo'ljallangan shunga. Tanlab olish imkoniyati ko'proq bo'lgan yana bitta do'konimiz bor. Kengroq, kattaroq dono klientlar ham kirib bemalol tanlab olishlari mumkin. Savdo qilinaveradi, deymi? U do'konning raqami nechchi? U do'konimiz Nashpadarka, Hunarmandlar shaharchasida. Hali raqamlanmagan. Aha. Lekin o'sha yangi bozor hududida, to'g'rimi? Yangi bozor hududida yangi Hunarmandlar shaharchasi tushdi. O'sha bozorchada. Nashpadarki. Nashpadarki. U ham sizlarga qarashli. Tanlab olish imkoniyati ko'proq, assortiment kattaroq. Aha. Xo'p, Shahbozbek, sizlarda dastavkalari qanaqa? Dastavkamiz bor, xolasa karga orqali chiqariladi. Farg orqali, BTS pochta orqali chiqarilaveradi, dona bo'yicha. Dona bo'yicha. Xo'p, ko'p olganlarga albatta kelishgan holda dastavkalari katta mashinadan chiqarilaveradi. Tushunarli. Bizning kanalimizdan uzoqlashmanglar, qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar.